Assalomu alaykum. Bizlar ham shu yerga Miyasar opaning bir nelarına keldik, davo topib. Oyoqlarimiz og'rib keldi, давление bilan keldi, qon quyish nesi bilan keldi. Xudoga shukur, shu qo'llarimizning uyushqonlari hammasi ketdi. Oyoqning og'rilari nereye ketdi bilmayman. Shu Miyasar opaning orqasidan shu oyoqlar ajoyib etib turibdi. Miyasar opam ming rahmat. Kelgan nelarda deyman, davolab deyman, ajoyib etib, yaxshi etib, xastalar kelganlar xastasi ketib turibdi. Hamma havosi etib, tilov turibdilar. Xudoyim shu iltimos, shu oyoqlaringiz og'risa ham, neringiz og'risa ham shu Miyasar opa Otajonovning nesine kelinglar. Klinikasi. Ava klinikasine. Biz bu yerga kelishimizda sabab menda o'ta kuchli давление bilan bo'yin grijasi, bel grijasi hamda oyoqlarda artroz, artrit kasalliklar bilan shu yerga keldim. Aziz yurtdoshlar, men bu yerga kelgandan keyin shunday o'zimda shunday bir nelar his qildimki, menda kuchli давление bilan kelgan edim. Shu kasalliklarim men bir yuz sakson, bir yuz to'qson давление bilan kelgan edim. Hozir menda bir yuz yigirma, bir yuz o'ttiz давление bo'ldi. Lekin o'qil dorisiz yaxshi bo'ldim. Hozir menda давлением ham normallashib tushib ketdi. Qo'lda uyushmalar bor edi, ular ham yo'qolib ketdi. Beldagi grijamda 7 milli bor edi, shu oyoqqa berib turdi, oyoqqa berib tortishib oyoq orqa tomonini, ular ham yo'qolib ketdi. Men shuning uchun bu klinikadan juda xursand bo'ldim. Mana shu yerga kelganimga hech qachon afsuslanmayman. Men kelgan vaqtimda qo'limda hassa bilan kelgan edim. Chunki menda o'tirib turish qiyin edi. Ya aytgandek, o'tirib tura olmas edim. Hozir Xudoga ming qatira shukr, bemalol o'tirib turib, yana mening yurishlarim ham ko'ringlar, ishonmasangiz, yana men sizlarga yurish qilib ko'rsataman. Yaxshiman, Xudoga ming qatira shukr. Belimda grija bo'lganligi, 2-3 grija bo'lganligi sababli o'tirsam turolmaydi, turolmas edim, tursam o'tirolmas edim. Shu darajada kuchli og'riq bor edi. Shu darajada kuchli og'rig'im sho'ra kelishga majbur bo'ldim. Lekin bu yerda yaxshi ajoyib etib Miyasar Otajonovning biotoqlari, seanslari, shifobosh suvlari bor ekan. Shular sababli men shu yerda grijamdan ham xalos bo'ldim. Oyoqlarim yaxshi tortishmaydi, yaxshi, harakatim yaxshi, yomon emas. Ming qatira nima deydi? Bu kallikto'ga minnatdorman shu kallikto'dan. Yurtdoshlar keyin ko'pchilik savol berib turibdilar, yana nechik yo'llar, nechik yo'nalishda davolaydi Muyassar opa deb. Muyassar opaning yo'nalishlari qo'llarini ilohiy nur berilgan dog'ma, o'ta kuchli nurlari bor. Shu biotok deb aytadilar ko'p odam, yana bionur deydi. Shu orqali davolaydilar. Undan tashqari seanslari bor. Undan tashqari chizish nomli o'zini bir lecheniялari bor. Endi u narsalarni xudo xohlasa kelsangizlar ko'rib o'tasizlar. Kasalliklaringizdan kelib chiqqan holda sizlarga davolash ishlari olib boriladi. Bundan tashqari giyohlar orqali davolaydilar. Hammasi tabiiy uslubda davolanadi bu yerda. Hech qanday o'qil dori, operatsiya ishlatilmaydi. Davolaydigan kasalliklari hammasi haqida bizlarning Telegramda kanallarimiz bor. Muyassar tabib deb poisk bersangizlar chiqadi. Latincha yozsangizlar ham, kirilcha yozsangizlar ham. Instagram, YouTube hamma narsada Muyassar tabib deb poisk bersangizlar chiqadi. Xudo xohlasa ko'rib o'zlaringiz donishib chiqaverasizlar faoliyatlari bilan.